Hello YouTube ahli, sizlar bilan West Raven. Так, bugun biz Minecraft lekin Sapphire versiyani o'ynab ko'ramiz. Sapphire Bedrock versiya bu. Oddiy Java yoki boshqa emas. Javada biz bilasizlar, kompyuterimiz yo'q, afsuski. Так, bu yer juda qotyapti. Sabab uni nima edi u? Buni-ku mayli, buni ko'rganman. Bir marta o'ynaganman. Lekin mana bu nima edi? O, joningdan. Так. Bizga mana bu narsalar barchasi kerak. Так, bular hammasini chopib ketamiz bir yog'idan. Hammang menga ke. Sen ke, sen ke. Так. Hammasi kerak menga, короче. Так, darajali uy mana yerda, bilaman buni. O'ynaganman-de, chunki o'ynaganman-de. Bir marta o'ynaganman, lekin video qilmaganman. Telefon qotyapti. Mayli. Birodari aziz, qandaysiz? Так, Sapphire versiyada bizga kerakli modlar qo'shilgan va keraksizlari ham. Так, buni ham buzib olamiz. Nima biz hammasini olib ketish uchun. Так. Tepaga esa kerakli narsalar, keraksiz narsalarni qo'yishimiz ham mumkin. Так, mana buni ham buzib olaylik. Так, buni ham buzib olamiz, короче. Bir yog'idan kerak menga. Bu yerga мусор larni qo'yamiz. Так, boshladik bo'lmasa мусор qo'yishni. Bu kerak emas. Bu kerak emas. Так, nima kerak emas menga yana? Mana bu nima? Flame Magus Rune? O, qanaqadir sehrgarlik qiladi shekilli. Mages deyapti. Info scroll. Так, bularni tanishib chiqqanman. Bir marta video qilmoqchi edim. Lekin vaqtim bo'lmay qoldi. Bu kerak emas. Bu ham kerak emas. Kerak bo'lsa olib ketamiz. Так, mana bu qo'ziqorin ham kerak emas. Buni buyoqqa. Bu mayli turib tursin. Так. Так. Bizga hozir mana disk kerak emas. Bunisi ham ikkovi qo'shilmas ekan. Так, obsidian kerak, go'sht kerak. Kartoshkani yeyaveramiz. Olmalar. Mana buni olib ketish kerak. Aha. Iloji boricha tezroq o'ynaymiz, chunki video qancha ko'p bo'lsa, qancha qisqa bo'lsa, shuncha ma'lumotga boy bo'lsa, menimcha chiroyli bo'ladi, to'g'rimi? Так, qotyapti lekin Minecraft juda qotyapti. Onasini emsin degan ekan bunaqachi Minecraftda. Ta. Water drop qilayim. Water drop qilishga kerak bo'lib qolishi mumkin a. Да, ну, конечно, kerak bo'ladi-da. Такой нормально. Mana yerdan biz tosh olib ketishimiz kerak, короче. Qilich yasaymiz, yana bir narsa, bir narsalar. Ana Minecraft qotyapti dedim-u. Achachak. Baxtli birodar aziz. Siz keraksiz menga. Juda ko'p kerak, juda. Нормальный. Mana shunday, mana shunday, mana shunday, mana shunday, mana shunday. Bir стак bo'la. Hazillashdim. Albatta hazil-ku bu. Да ну, bugun kayfiyatim juda a'lo. Chunki bugun nima o'zi? Yo'q, bugun hech narsa bo'lmadi-ku. Просто a'lo-da, bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Так. West Raven ishni boshladi. Karvot olindi. Mana yerda o'maraymi birinchi. Так, bag'da o'marish kerak-da, zumradlar beradi. Molotov, Molotov, qanaqa Molotov? PUBG emas-ku bu menga. Molotov deyaptimmi? Ё-моё, блядь. Bir, ikkita olamiz. Кирка bormi? Топор bormi? Bitta топор olamiz. O'zimiznikini yangilab olamiz топор ni. Mana bunday qilamiz. Так, топор ni olib ishlatamiz. Siz bizga keraksiz, birodar aziz. Tarara. Mana bu nima narsa? Temple map level 2-4. Mayli, tursin. Хорош. Menga nima kerak? Menga mana u kerak. Mana u kerak emas. To'xta. Mana yerga yana bitta narsa borda, keraksiz narsa. Qo'ydi juni. Kerak emas menga. Umuman. Go'shti bo'lsa bo'ldi. Voy joningdan, qandaysiz, birodar aziz? Yix, bu pat qara qancha berdi. Nechta pat berdi bu patxo'rak? 12 ta. Yo, onasini emsin, kerak emas menga buncha ko'p pat. Menga mana yerdagi Darmetlarni xazinasi kerak hozir, данный момент. Harakat chaqqon chaqqon qilib, a. Xo'p, qotyapti, qotyapti, mayli, qotaversin, qotaversin. Biz shu qotishlar bilan ham o'ynayveramiz. Telefonimiz o'zi shunaqasini qotirib tashlaydi hamma narsani. Так, birinchi aylanib chiqaylik-da. Sham. Ye, ana. Alloh rozi bo'lsin. Sut kerakmi? Lapis. Cho'pchalarni va mayli, cho'p olamiz lekin. Mayli, satili kerak bo'ladi. Satili uchun oldim, bo'lmasa в общем kerak emas. Aha. Ikkinchisini ichib yuboramiz. Qanaqadir effektdan tozalardi mol suti. Mayli, qiziq emas-da bizga, qiziq emas. Так. Nima kerak? Mana bu daraxtni maydalab tashlaymiz, jungle daraxtlarini. Bizga yangi narsalar beribdi, mana nima? Oho, failed emitter. O, bu nima edi? Backpackmi bu nima? Так, qiziq. Judayam. Mana bu yerlarni ko'rish kerak. Так, taxlaymiz, taxlaymiz. Qanisizlar, qanisizlar. Ablahlar. Darmaydi, baxki. Ye, qilich ishla. Toporni olamiz, toporni. Toporingni ber, birodar aziz. Kim edi? Oho, skelet. Bak kelingchi, birodar aziz. O'ling. Tezgina o'ling faqat. Qancha tez o'lsangiz, o'zingizga shuncha oson qilib tashlaymiz. Так, bizda mana bu yerda nima bor? Ochamiz. Daraxt, daraxt kerakmi? Daraxt asal olamiz mayli. Mana bu darmetdi, olmalar. Ko'mirnichi? Ko'mirni ham olish kerak edi. Suyak kerakmi bizga? Mana buni yevoraylik. Shu qadar qotyaptiki, даже 2 marta yeyishga to'g'ri kelib qolyapti. Tarara. Yaxshi. Anim darajalarni olamiz, darmetdi. Lutini olinmani, darajasini olinma. Mana darmet hozir menga hujum qilmoqchi, bilaman. Shuning uchun o'zim boshlab qo'yaveray. O'lib ket, o'lib ket. O'lib ket darmet. O'q tegdi. Yaxshigina tegdi. Ey, bu insofdanmi? Insofdanmi? Ikki kishiga bitta kishimi? Uyat emasmi? Yoshingizni qarang, birodar aziz. Qoshingizga o'tish ko'r. O'ldimi? Da, o'lmasa rozi emasdim-da. Qayerdan spam bo'lyapti bular? Jonim juda kam qoldi lekin. Mana olmalarni yevorishni joyiga o'xshayapti-da. Tak. Tepaga chiqamiz, ekansa. Mana darajani olamiz, конечно. Yaxshi, demak, jonni ozgina to'ldirib tepaga go. Go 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 go. Tarara. Qarang, buni ishlamaganini. Ke, qaysi biring aqlingga? Ikki kishilashib emas faqat. Baribir yopib yuboraman ikkovingni ham. Uy! Uyalmaysiz, birodar aziz, portlama baqa. Qilichni tezligi borda, shunisi yaxshi. Bo'lmasa man o'lib ketgan. O'q, aniq ham nimadir bor ekan. Bo'lgan sari yat. At. Ha, vindikator la'nati. Чё-то ana yerda ham nimadir bor ekanda, bola boramizmi o'sha yerga? Bo'ldi, anaqa yetarlicha narsa olib bo'ldik, короче. Так, кровать im ber. Joy to'lma, to'lma joy. Joy to'lmasin. Menga nima kerak emas? Nima kerak emas? Uni go'shtni yeyverish kerak. Go'shtni yevorishni joyi. Так, bo'ldi. Nima kerak emas? Ne, mana yerda nimadir kerak emas lekin. To'xtanglar. Ey, bekor satilni qo'yib yubordim, tashlab yubordim. Bo'shatib olamiz satilni hozir. Просто ishlasin mana bu. Tez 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 tez. Bo'ldi, ketdim men, короче. Bo'ldi, birinchi mana shu taraflarni lootini qilish kerak. Wow. Просто wow deyish kerak unaqa joyga. Keyin bitta oldimizda turgan qarsildor narsani yeb olib, hammaga ro'za bilan, ro'zadorlar ko'rmasin. Так, yomon chiroyli imorat ekan lekin. Men o'tgan safar qasr qurgan edim. Qasrimni onasini sen ko'ra olmadinglar sizlar. Stream vaqti juda xara bo'libdi. Telefondaman-ku. Telefonim xara bo'libdi streamni. Keyin короче bo'lmabdi-da. Bu yoqqa nimalar bor? Bu yerda nimalar bor, nimalar? Ko'rib olish kerak, ko'rib olish kerak, nima bu? Tak, tak. Tez-tez yursa uncha qotmas ekan. Shuni bilib qoldim. Zinasi qani buni endi? Zinapini bermaganmi deyotganimda qandaydir darmay joylarga chiqib qoldim. Tak, yaxshimi bu? Yaxshi deganimi? Danno, nimang bor ichkarida? Ayt o'talovim. Voy, vindikator bo'lmay o'l. Pillager bo'lmay o'l. Oy, o'l, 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 o'l. Uramanki baribir asabimga tegasanlar hammang. Просто uni qotmasa bo'lku, men senlarni bir yag'ingni yo'q tashlayman. Oho, narvon, yaxshi. Oh, de. Voy. Nima edi bu? Oh, la'nat sehrgar. O, to. Portla, bir-biringni portlat. Hech balo yo'q ekan, ketdik. Suramiz bog'dan, короче. Bunaqachi narsalar kerak emas bizga. Nam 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 nam. Oha, bug'rani qaranglar. Kim Minecraftda bug'i ko'rgan? Hech kim. Yo'q, ko'rganlar bor. O'zi ko'rmaganda lekin. Ana olmalarni kim tashlagan? Jaldir. Uni o'rmon chopishmagan. Yo'q, bilet. Herobrine bo'lsa uyingga. Shu qochishga. Tak, tak, tak. Har qadamda qandaydir buzilgan imoratlar chiqsa mazza ekanmi? Ana u yerda ham чё-то nimadirlar borga o'xshaydi, lekin biz birinchi aql borishimiz kerak. Va'da, va'da endi, to'g'rimi? Mana yerga borsak nima bor ekan, ko'rib kelish kerak bir. Tilla pilla bordir balki. Tilla xazinani bo'yta. Tak, telefonim shu qadar qotyaptiki, otib yuboraman seni, yo'qol deyapti. Bu yana nima? Nima narsa bu? Nima narsa bu? Onasini emsin ekan bo'lmasa, nima bo'lsa ham. Mana bu nima edi? Qo'y ekan bu. Yo, parasatto. Va bu nima edi bu? Bolla, bu nima bu? Asalarilarni meteoritimi bu, nima bu? Tushib ketdim. Tushib ketdim. Hali suvga tushmagan ekanmanmi? U lekin yomon talaydi agar bir uyasini buzsang ham. Bu yerda bitta asalari uyasi emasda. Ye xudojon, nima edi bu? Jungleni qaranglar, shunaqa ham katta jungle bo'ladimi? Haqiqiy hayotdagi junglelarga o'xshaydi. Eski varianti faqat. Так, mana bunga qiziqyapman men hozirda. Nimaligiga va men qayergadir tushib ketib qolyapman. Chiqsa bo'ladi. Так, oyoqda qarab yurmasa чё-то chuqurlar ko'p ekan a. Bu nima? Qasrchami bu? Mana yerdan sekin o'zi. Yo, onangni. Hazillashdim. Lekin ichkaridagi sandiqlarni o'marishim kerak man. Так, такой mana shu yerdan, menimcha mana shu yerdan o'zida, to'g'rimi? Bitta yo'l to'g'risak qanday bo'ladi? Uxlash vaqti bo'lmadimi? Так. Oho, anvilmi mana bu? Да, anvil. Buz bo'lib ketsa bo'ladi, hero. Endi bular spanerni qayerdan topaman men? Tepadadimi yoki? Uyqu vaqti bo'ldi-yu. Ay, nima uyqu vaqti bo'lmaydi? Так. Nimadir netto. Damni topdimmi man? Просто buzib tashlash kerak ekanda. To'xtanglar, bolalar, kech bo'lyapti. Kech bo'lsin, yotib yuboraylik. Orqadan har xil zombilar kelib mazgini tirnamasin, ungacha olmay yeb turamiz biz. Mana yerda lekin juda ko'p ekanda. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, asalarining uyasi juda ko'p ekan. Keyin safirda onasi bo'lsa, olma yeyish ham bir qiyin ekan. O'zi olma bo'lsa, attagi olma. Ay, hali bo'lmadimi kech? Necha minut bo'ladi? 10 minut bo'lmasdi bitta Minecraft tuni. Так, safir boshlaganimizga endi qancha bo'ldi? 21 minut bo'libdi. Lekin biz 3 ta buzilgan qal'a topdik. Oldimizdan spawndan hali ko'p uzoq ketganiga ham yo'q biz. Ana yerga asalarilarning meteoritini topib oldik. Hammasi bitta juda katta uya qurgan. Так, kech bo'lmadimi? Kech. Day, quyosh qayerdan? Quyosh qayerdan bo'tibdi? Qani. Mana yerga maxluq ko'rganda bo'ldimmi? Nima ko'rgandim men hozir? Qo'rqmanglar. Kech tushmayaptimi? Onasi emsin. Yotgani qo'ymayapti. Kech tushsin tezroq. Men bu oraga anavi spanerni buzib olardim, qattig'ida. Hali xulay buzib bo'lmayman uni. Ish qilib kirgan bittaga yo'qotib bo'ladi. Eng asab buzar ishda shu. Kech bo'ldi shekilli. Dat kech bu. Kech bo'ldi. Onnini monster deyapti bu. Tak, bola. Shu yerda o'zim yo o'laman, yo qolaman. Chunki oldimda monsterlar uyasi borligi uchun meni yotganini qo'yishmayapti bular. Tak, buni endi mana yerdan qo'yamiz. Monsterdan sal uzoqlashdik, to'g'rimi? Da, mana yotdi birinchi kechamiz. Valla, bu biz birinchi kechamiz. Ana kompyuterim bo'lmaydimi? Kompyuterim bo'lsa yorardim, bo'ri, yorib tashlardim bu sapirni. Qasamga tegyapti-da. Так, факел oldimmi? Да, oldim. Так. Bizga nima qilish kerak edi? Bo'ldi, spawnerni buzish kerak. Чё-то oson bo'ladiganga o'xshayapti. Yo. Ne. Kuttiradi endi bu. Juda ko'p kuttiradi bizni. Mezami? Buzib o'ttiraman spawnerda. Так, bu spawner yana qachon buziladi? Umrimni yarmi o'tib ketyapti-ku. Agar shu la'natini buzmasam, ichidan zombi, go'r, yer balobatlarlar chiqaveradi, jonga tegaveradi. Ichkarini man o'marishim kerak. Hali bu qancha qavatli. Oh, oy. What? Qoch. Qoch. Qoch la'nati. Zombini bolasi. Ha, kim bugur? Shuncha vaqtimni ko'tingga tiqding, ko'tingga tiqding. Ey, endi mana uni yana buzish kerakmi? To'xtanglar, mana bunday qilib qo'yish kerak-da buni. Ma. Chiqolmalaring, itlar. Shuncha vaqtim, ha, shuncha vaqtim. Nimadan qo'rqmasang ham zombini bolasidan qo'rq degan kattalar. He. Bo'ldi, endi bu qachon sinadi? Umrimni yarmi o'tib ketyapti. Qaranglar, buni sinishini bir tayini yo'q. Qanaqadan yasalgan bu? Temir ham bundan tez sinadi. Olmos ham, nezerit, bedrock undan ko'ra yaxshiroq edi. Sinmasdi. Bu singanday bo'ladi, lekin sinmaydi. G'alati, ha? Tezroq sin, it. Agar ana u zombini bolasi bo'lmasa edi, bu oraga ketgan bo'lardi bitta mana u spawner. Hali men ikkinchisini yarmigacha urib bo'lgan bo'lardim. Va kutgan lahzalarimiz yaxshi. Sinni. Tak, borib ikkinchisini ko'rib kelishimiz kerak. Zudlik bilan, tezlik bilan faqat. Uni Minecraft qochishini aytmasa, normal ishlayapti. Tak, ikkinchisi mana shu yerdan ekan. Yaxshi, yaxshi. Mana shu yerdan buzib ko'raymi? Tak, nima edi bu? Nimalari bor? Spawner mana shuni ustiga bo'lish kerak, adashmayotgan bo'lsam. Da, adashmayman, manaki. Tak, endi buni daqiqa vaqt buzish kerak. Oh! La'nat skelet. Jonni olay deydi. Mana itlarni, zombilarni unaqasimi? Voy. O, kir, ana nima edi? Mayli, shu portlagandan foydalanib tekshirib kelish kerak. Tak. Nima bu? Kakadu. Prosta imoratchalarmi bular? Eskilik sarqitidan ancha ekan bular. Yo, birorta narsa olib ketadimi? Hech balo yo'q-ku aka. Vaqtim oldida creeper ham endi. Voy, gumbugur. Vaqti zombilar bor ekan-ku tagida ham. Так, shaqdan ke, hammang, shaqdan ke. Javob. Jonni qaranglar buni ko'pligini. Tugay demaydi joni. Nima berasanlar, nima berasanlar? Nima berasan? Sen nima berasan? Bo'ldimi? Sen nimaga kelyapsan? Senga bo'q bormi? Ha? Bo'q bormi senga? Так, bo'ldi, endi vaqt yopish kerak, ha? Nimam bor meni? Toshim bor ekan, taxta bor ekan. Shu taxta bilan yopaman endi. Ey gumbasini yopmayman. Menga nima kerak bax? Oh, mana oltin bor ekan mana yerda bitta. Nimani tashavuri? O'q kerak emas, ha? Конечно, o'q kerak emas. O'ylanib o'tiradimi bunaqa vaziyatda? Endi. Vaqtdan yutqazyapman, meni. Mana shuni ham urib olsaydim zo'r ish bo'lardi. Ay, gumbugur, menga nima kerak edi bu? Asosiysi hozir mani la'natini buzish kerak. Faqat kelib o'q bilan urmalaring, yomon asabim buziladi. Sababi deganda hozir mana bu iplosni buzaman va keldi, keldi. Bunday emas. Yo'q, parasatinan. Bular pastdan uryapti, qayerdan uryapti bular? Urma, iltimos, sizlardan kelmay tur shaqqa. Shunday buzib olay, keyin nima qilsang qilaverlaring. Pashti bo'ldi. Deyarli va dedim. Va biz kutgan onlar. Bu juda qiyin bo'ldi lekin. Bunaqachin, bunaqa, oh, la'nat, chort ekansan. Urush endi bir-biring bilan. Nimalar bor ichkarida o'zi? O, bilaman, mana yerdan it ekansan. Sen qayerdan kelding? Sen qayerdan kelding? Mujik, gapirchi, balajon. Yo'qol, o'sha yoqqa o'ynab yur. Qayerdan chiqyapsanlar senlar? Senlar bir-biring bilan urushqa. Malades. Men senlarni bu qilig'ingni qadrlayman. Tak, eshikka borib olish kerak, eshikkacha. Yaxshi, agar mana shu hardcore karta bo'lsa edi, Safir. Men bu oraga bir 10-marta Safirni boshqatdan boshlayotgan bo'lardim, adashmasam. Xo'p, qaysi biring yutding bu jangda? Malades, skeletjon, sen joning ham kam. Tak, tepada. Tekshiramizmi? Nimalar bor? Karoch, tepada ham nimadir buzuq narsalar bor ekan. Spawnerlar bor. Bilasizlar, bilmasanglar bilib olinglar. Spawner bor tepada ham. Tak, bu yerda kerak narsa yo'qmi? Arbalet, o'q. Nima? Ye, to'xta, nima narsa edi? Tomato, pomidor. Bildim. Shu narsalar uchun men nima bu? Enchanted book, impaling 1. Xo'p, menga bitta backpack kerak. Backpack kerak, backpack. Tak, bolalar, mana endi sigir urib kelishim kerak-da. Da, sigir urish kerak endi. Onasini ham biz qaytib kelamiz keyinroq. Uring birodarasiz, tez-tez uring faqat. Asamga tegmasdan juda tezlik bilan Jonni olsangiz oling. Man backpack yasash uchun ochiqroq joyga borib olishim kerak. Aha, yana. Malades, bolajonim. Так, endi menga qo'y kerakmi? Да, qo'y kerak. Mana bu nima narsa? Bu nima? O, trollcha. Backpack ko'tarib olgan trollcha. O, trading qilar ekan. Yaxshi. Так, nima bu? Nima degan? Unbreaking 1, Fortune 3, Effectiveness 2 ekan. Yaxshi, bu nima? Enchanted Book. 3 Capitator 1. Only for access. O'q joningni nezeritni sotsa bo'lar ekan. Yaxshi, yaxshi. Nezerit ketmongami bu? Qanaqa ketmon edi bu? 12 diamondga bitta nimadir sotar ekan. Так, menga mol kerak dedim-mi? Qani mol? Mol kerak, mol. O, bratanim. To'xtang, anaqa qilmasinmi? Yo'q. O, bratanim, baqing. Menga qo'lingizdagini to'xtadi. O'zi oldimmi? Kitobni oldimmi? Voy, unday emas, Mana qanaqadir daraxt bo'lyapti. Bratanim, menga ana trident kerak, bering menga. Voy, qanisan? Chor. Berdim. Bermabdi. Uyat emasmi? Yoshingizni qarang. Tridentni berish kerak edi, nimani bermasa ham. Mayli, opit bermang edi, boshqa bermang edi, tridentni berishingiz kerak edi, opa. Mayli. Nima qilishimiz kerak o'zi? Biz mol urishimiz kerakmi? Tovuqqa. Ochiqroq joyga chiqib olamiz, mol qidiramiz keyin. Molni terisi kerak menga juda ko'p. Cho'chqa anavi nima edi desam? Queen Spider. Qani Queen Spider? Чё-то не то. Shu tarafga boramiz. Qani? Qani? Tak, tak, ne to? Qaytish kerak. Bitta joyda o'zidan shuncha narsa topaman deb hech o'ylamagan edim. Ayniqsa bu qochishlar bilan. Menga hozir вообще kerak bo'ladigan narsam menga qani uni beringlar. Mol beringlar, mol, mol. Mol yo'qmi? Yo'qmi mol? Yo'qmi? Dani mol, mol. Qanisan mol la'nati? Eshak. Tak, tak, tak. Mol yo'q, mol yo'q. Nima degan gap bu? Endi qo'yib yurishim kerakmi? Bir kamerani o'zim kravat yasamaganim qoldi. Qani yungini oldimmi? Uf, kravatni ololmaymiz bu yerni. Baqing birodarim. Birodarim, baqing birodarim. Bittaga edi. Kallasini urganim uchunmi? Yomon kech yer ekan ovqat. Birodarim, baqing sizda shoxdor. Nima deb berdingiz? Menga nima deb berdingiz? Bo'ldimi, hech narsa yo'qmi? Tak, Qo'yamiz, olamiz. Oldi sotdi qilamiz. Так, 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 так. Mana shu yerga qo'yib, narsalarimizni yasab olsak, craft qilib olsak. Bitta кровать misol uchun. Да ну, yotib yuborish kerak bunaqa. Qo'y, yot. Yot, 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 yot. Mayli, yotmasang ham. Bitta pechka kerak, bitta pechka. Olovimiz bormi? Olovga go'sht pishiramiz hozir, короче. Lekin bu olovda hayf qilaman degani-ku bu. Men ba'zi uchun olib qo'yganman buni. Ay, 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 ay. Mayli, mayli, mayli. Так, qani ana bu pechka? Bitta pechka yetadi. Bitta pechka yetadi. Aha. Oltinni qo'yamiz, yog'ochni qo'yib yuboramiz. Так, bolalar, shu bugungi video mana shu joyda tugaydi. Sababi kim? Men videoni ko'p cho'zmayman. 2-3 qism bo'ladi hali dajam. Shu yerda biz выживание qilib yuborishimiz mumkin. Bizga вообще farqi yo'q. Ko'rdinglar, bugun mana uni topdik. Mana u la'natini o'zi bor edi bu. Qaranglar, 3 ta binoni 1, 2, 3 ta. Hey, o'shani tepasiga chiqish niyatim bu, короче. Nima qilay, chiqib ko'raymi, yo'qmi? Ikkilanyapman-da. Так, biz bunaqa narsalarni pishirishga qo'ydik. Nima qildik yana? Bo'ldimi? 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 Shumi hammasi? Nimalar qildik yana? Так, mana shunaqa narsalarni oldik. Buyoqqa hech narsa qo'yib emas ekan, gumbasam. Mana bu narsasini planagisi nima ekanda shu? Keyin biz mana yerda qanaqadir g'alati narsalarni ko'rdik. Dagger, yana bir balo bir balolar. Mana bunaqa yasashimiz kerak hozir biz. Bundle degan mana nima? Backpack bu. U onalarga backpack. Oddiy, uxti, nima narsa? Strongest string. Buni qanday yasaydi? Uxti, bu nima? Deer hide. Короче, burgerlar yasasak bo'lar ekan. Bizga o'zi просто backpack kerak-da. Backpack yasab olmoqchiman men. Birinchi o'rinda. Va mana backpackning oddiy varianti. Просто так biz bunga narsasini yig'ib kelishimiz kerak. Ha, backpack, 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 backpack. Mana bu nima? Miner bench. Nima, kitob qo'yadiganmi bu nima? Mana undan yasab ko'rmadik biz. Nima narsaligini ko'rish uchun. Use item. Nima bu? Short grass. Short grass. Bu nima narsa ekan o'zi? Nima vazifasi bu buni? Basic stuff, requires basic rune. Screenshot qilib olish kerak, короче. Так, buni screenshot qilib oldimki, tarjima qilib ko'raman nimaligini. Короче, bolalar, hammaga rahmat. Adushi albatta.